Lavlagi sharbati sportchilar ichimligi. Tadqiqotlarga ko'ra, kimki kun davomida mashg'ulotlardan so'ng 1 stakan lavlagi sharbati ichgan bo'lsa, ularda mushak og'riqlari deyarli kuzatilmaydi. Chunki mashg'ulotlardan so'ng 48-72 soat davomida lavlagi sharbati iste'mol qilmagan insonlarga qaraganda, ularning mushaklari tezroq tiklanadi. Tayyorlanish tartibi. Birinchisi, 2-3 soat qaynatib, suvni ham iching, o'zini ham iste'mol qiling. Ikkinchisi, qirg'ichdan chiqazib, qaynagan suv bilan aralashtirib iste'mol qiling. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarmang.